Hammaga salom do'stlar. Bugun Samarqand shahar markazidan 2 xona, 3 xonaga aylantirilgan kvartirani ko'rsatamiz. Zudlik bilan sotiladi. Bu uyimiz ipotekaga ham to'g'ri keladi. Bitta pasport evaziga 10 yildan 20 yilgacha bo'lgan muddatga bemalol bank orqali xarid qilishimiz mumkin. Ipoteka boshlang'ich to'lovlari, oylik to'lovlari va hokazo savollar uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qilamiz do'stlar. Bugun 2-chi etajdan yaxshi uyimiz sotuvda ekan. Xo'p, uyimizning kirish eshigi temirlik yaxshi eshik qo'yilgan va kirish prixochka qismi. Kirganimizda bu yerda sam o'zingizni ko'rishingiz mumkin. Bugungi kunga shundoq kirib yashash kerak. Uyda hamma narsa tayyor. Sam o'zimiz bir joyda, demak, kir yuvish mashinasi bor. Devorlarimiz kafelda, oyoqtagilari ham kafel qilingan. Suv, gaz, svet 24 soat. Buni eshigini qaraysizlar. Hoppa. Koreyska variantlardan. Kimningisida bunaqa eshik? Xo'p, prixochkada oyna bor, eng kerakli detallardan biri. Uyimizning remontlari juda ham chiroyli va sifatli bo'lgan, yaxshi remontda. Patologlarni ko'rsatdingiz, oyoqtagilari laminat. Shundoq kiramiz u yashaymiz, uyda hamma narsa qoladi. Uyimizning planirovkasi skvoznoy, ya'ni vagonka deb atashadi, ko'pchilik yo bir xillar parovoz deb ham atashadi. Biz hozir zal qismini tomosha qilyapmiz. Zalimizda yumshoq mebel, jurnalli stol, smart TV LG'dan va bu yerda trimo ham qo'yilgan ekan. Devorlarimizda yuviladigan abo'ylar, patologlarimiz gipsokartondan shakl qilingan, juda ham chiroyli qandil led chiroqlarimiz bor. Xo'p, zal orqali bu tomonga, ya'ni uyimizning yotoqxonasiga o'tamiz, spalnisiga. Spalnida ham barcha garniturlar mavjud. Bu yerda bemalol marhamat duo spalni kravat ko'rishimiz mumkin va garderobni shkafimizni tomosha qilishimiz ham mumkin. Derazalar akvaga almashtirilgan, orqasida to'liq reshotkada hamma derazamiz. Bu yerda ham ko'rib turganingizdek, bra lampalar va devordagi abo'ylar rangiga gap bo'lishi mumkin emas. Oyoqtagilari laminat. Issiqlik sistemasi ayrim joylarda elektrikli tokli pol qilingan, yana qo'shimchasiga ukrainsk pechka ham qo'shib berilar ekan. Xo'p, 3 xona qilingan deb aytib o'tdim, qanday qilib? Ya'ni eski oshxonamiz balkonga ko'chgan, oshxonamiz o'rni bitta spalni bo'lib turibdi. Marhamat, olsin, tomosha qilamiz. Bitta bolajon uchun bemalol to'g'ri keladigan xona bo'lyapti bu xonamiz. Xo'p, bu yerda konditsioner Samsungdan, deraza bor, sami glavni uyimizda glukhoy xonalar yo'q. O'zi vtorishni domlarda glukhoy xona bo'lmaydi, shunisi bilan eski domlarimiz yaxshi. Endi zal orqali do'stlar, hozir bitta balkonga o'tamiz. Bu balkonimiz oshxona sifatida turibdi. Ya'ni oshxonamiz mana shu joyga ko'chgan ekan. Xo'p, oshxona kompaktni, gaz plita, vitishka va kuxonni mebellarimiz akreldan ekan. Bu yerda sterilni mashinka uchun ham joy desak bo'ladi yoki duxovka uchun ham joy bor. Bu yerda panelni gaz plita turibdi va mana bu tomonda xolodilnik, ya'ni muzlatgich uchun maxsus joy qoldirilgan. Oyoqtagilari kafelda mana shu joylarimiz topli pol qilingan. Bu yerda ham deraza alishgan. Demak, derazalarimiz reshotkada. Mana shu bugungi uyimiz 50 metr kvadrat umumiy maydoni. Uyda ko'rinayotgan hamma narsa qoladi. Buni kalit berib chiqib ketar ekan. Naqd pulga sotiladi ham va ipotekaga ham sotiladi. Manzilimiz Samarqand shahar, Aziz bozor hududi, ko'chamiz Prospekt Navoiy. 8 mart fabrikasi Mo'ljal, Aziz bozor bu yerga Mo'ljal bo'ladi. Xullas, eng center joyda joylashgan. Gaz, suv, svet 24 soat. 47 ming dollar so'ralyapti, yana kelishtirib beriladi. Bu oxirgi baho emas. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Videoga like bosib, kanalda mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling. Thank you.